qiyomat alomatlari ovozli kitob ikkinchi mavzu oyning ikkiga bo'linishi Alloh taolo aytadi qiyomat yaqinlashdi va oy ikkiga bo'lindi mushriklar agar ochiq dalil hujjatni ko'rsalar yuz o'girib bu davom etmas o'tkinchi bir sehrdir deb aytishadi qamar surasi 1 2 oyatlar hofiz ibn kasir rohimahulloh oy ikkiga bo'lindi oyati tafsirida bunday deydi mutavotir hadislarda sahih sanatlar bilan kelishicha bu hodisa nabiy sollallohu alayhi vasallam zamonlarida bo'lgan ulamolar ittifoq qilishicha oyning ikkiga bo'linish hodisasi nabiy sollallohu alayhi vasallam zamonlarida sodir bo'lgan va aqllarni lol qoldiruvchi mo'jizalardan bo'lgan hofiz ibn rajab rohimaulloh aytadi olloh oyning ikkiga bo'linish hodisasini qiyomat yaqinlashganining alomatlaridan qildi olloh taolo aytadi qiyomat yaqinlashdi va oy ikkiga bo'lindi qamar surasi birinchi oyat uning ikkiga bo'linishi hijratdan avval makkada sodir bo'lgan edi nabiy sollallohu alayhi vasallamning zamonlarida oy ikkiga bo'lingani borasida sahiy hadislar kelgan bo'lib ulardan birida abdulloh ibn mas'ud roziyallohu anhu aytadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan minoda ekanmiz to'satdan oy ikki bo'lakka bo'lindi bir bo'lagi tog'ning orqa tomonida boshqa bo'lagi old tomonida ko'rindi rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga guvoh bo'linglar dedilar yana bir hadisda anas roziyallohu anhu aytadi makka ahli rasululloh sollallohu alayhi va sallamdan mo'jiza ko'rsatishni so'raganida u zot oyning ikkiga bo'linishini ko'rsatdilar qozi iyoz rahimahulloh aytadi oyning ikkiga bo'linishi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam mo'jizalarining eng kattalaridan biri bo'ldi mazkur mo'jizaga dalolat qiluvchi oyati karimaga qo'shimcha bir qancha sahobalar bu mo'jizani tasdiqlovchi talay hadislarni rivoyat qilishgan zajjoj aytadi din dushmanlari yo'lini tutgan ba'zi bidatchilar bu hodisani inkor qilishdi Alloh qalbini ko'r qilib qo'ysa shunday bo'ladi zero sog'lom aql uni inkor etmaydi chunki oy ham Allohning mahluqotlaridan bo'lib xuddi qiyomat kuni uni o'rab yo'q qilib yuborgani kabi unda o'zi xohlagan ishni qiladi hofiz ibn hajar aytadi aksar faylasuflar samoviy jismlarda yorilish va bitish ro'y bermaydi degan fikr bilan oyning yorilishini inkor etishdi shu e'tiqoddan kelib chiqib isro kechasida osmon eshiklari ochilishini qiyomat kunida quyoshning o'ralishini va hokazo voqealarni rad qilishdi bunga javoban agar ular kofir bo'lishsa avvalo ular bilan islom dinining haq ekanligida munozara qilinadi so'ng ya'ni haq ekani isbotlab berilganidan keyin mazkur ishlarni inkor etgan faylasuflar bilan bir o'ringa qo'yiladi bordiyu ulardan biri mazkur mo'jizalardan ayrimlarini tan olib ayrimlarini inkor etsa bir biriga zid gapni gapirgan bo'ladi ma'lumki qiyomatdagi yorilish va bitish to'g'risida qur'onda kelgan ma'lumotlarni inkor etib bo'lmaydi shunday ekan bundan rasululloh sollallohu alayhi vasallamga mo'jiza sifatida oyning ikkiga bo'linishi joizligi kelib chiqadi